Jo'rajon, va nihoyat diplomimni oldim. Ana endi bitta chotki davlatchiga joylashaman. Hayotim tekis bo'lib ketadi. Ha, nima bo'ldi? Bu yerda ish o'rni to'lib qolibdi. Diplom borki muhimi, ish topiladi. Ha, nima bo'ldi yana? Ha, o'zlar aloqaga chiqishar ekan, nomerim yozib qo'yildi. Aniq chiqishar ekanmi? Boshqa joyga boraylik. Mana uni nimaga oldim? Mana bu narsani nimaga oldim men? 4 yil o'qib. Yana nima bo'ldi? Haftada 6 kun ish ekan. Ertalab 8:30 kelib, obeddan keyin 6 da ketar ekanman. 1,5 million oylik berar ekan. Tavba qildim. Men 1,5 million oylik uchun 4 yil o'qiganim yo'q-ku. Ya men senga necha marta aytdim. Men nima kerak shu o'qishsangda? 4 yil umring bekorga sarfladik. Yonimga kelib ishni birga ishlaymiz dedim. Mana baribir kelar ekansan-ku. Dada, jonimga tegib ketdingiz, borga yuzimga solaverib, ishlayman uni. Qanaqa ketyapsan? Svetoforga. Bu bilan o'rganib bo'pman. Nimaga aytadi oyligim bro? Nima beradi senga shu diplom?